Uyingizga videochi boladan sovchi kelsa, tekkan bo'larmidingiz? Qanaqa videochi? A, mana bu to'ylarga videoga chiqadi-ku o'sha. Yo'q, tegmagan bo'lardi. И nimaga? Chunki har kun to'yga chiqadigan videochi bolalarni endi umuman vaqti bo'lmaydi, o'shaning uchun menga ham vaqt ajratmaydi, o'shaning uchun tegmagan bo'lardi. Sen ne desang, hammasiga xo'p, hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p, hayot. Berganiga shukur, arzim yo'q, hayot. Sen ne desang, hammasiga xo'p, hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p, hayot. Berganiga shukur, arzim yo'q, hayot. Sen ne desang, hammasiga xo'p, hayot.